Assalomu alaykum hammaga. Aziz sizlar, bugungi rejamizda yuqori qovoqlar blefaro plastikasi va qo'shimcha epikanta plastika amaliyotini o'tkazamiz. Bugungi bemorimiz 29 yosh. Ularda qovoq olish amaliyoti, ya'ni blefaro plastika amaliyoti bu qovoq formasini o'zgartirish bilan ketadi. Ya'ni bunday yoshli bemorlarda ortiqcha terilar ko'p bo'lmaydi. Faqatgina yoshlikdan bo'lgan qovoq formasi o'zlarini qanoatlantirmaydi. Shuning uchun biz bunday yoshli bemorlarda faqatgina terini o'zini kesib olib tashlab tikib qo'yadigan bo'lsak, hech qanday rezultat ko'rmaymiz. Shuning uchun biz ularda qovoq formasini o'zgartirishimiz kerak. Hozir biz markirovka qildik va bu bilan sizlarni qisqacha tanishtirib o'taman. Kamerani o'tkazamiz yaqinroq. Xo'p, ko'zlarimizni yumamiz. Xo'p, mana ko'rishlaringiz mumkin, bu faqatgina bemorimizda ozgina miqdorda ortiqcha teri ochamiz. Masalan, ko'zini ochgan paytida ortiqcha teri ko'p tuyulishi mumkin. Yo'q, bu bundan emas. Bularda hozirgi qovoq formasi yarim aziatskiy bek hisoblanadi, ya'ni to'liq aziatskiy bek emas. Agarda to'liq aziatskiy bek bo'lganda qanday bo'lar edi? Bemorda skladkalar umuman bo'lmasdi. Yana nima uchun bularda yarim aziatskiy bek deyapman? Chunki bularda epikantuslar bor, aziatskiy bek uchun bu tegishli narsa va skladka kichik miqdorda. Bu ham aziatskiy bek uchun. Agar hozir bemorimiz bizdan yevropeyskiy bek xohlayotdilar, shuning uchun biz poni qovoqlarini katta hajmda qilib ochamiz, epikantuslarni ochamiz. Shunda ko'zi hajmi ham katta ko'rinadi. Ya'ni bu yerda biz qovoqlar transformatsiyasini desak bo'ladi, ya'ni qovoq formasini boshqa tipga o'zgartirib beramiz, ya'ni chiroyli qilib beramiz. Azizlar, bizni kuzatinglar va natijani sizlar bilan bo'lishamiz. Xo'p azizlar, mana hozirgi videomizdagi yuqori qovoqlar blefaro plastika hamda epikanta plastika tugadi. Ya'ni men yuqorida aytib o'tganman, bularni faqatgina terisini olib tikib qo'yishamiz, balki qovoq formasini yangi shaklga transformatsiya qilish, ya'ni o'zgartirib berish edi. Ya'ni bularda bemorimizda avval yarim aziatskiy, yarim yevropeyskiy vek edi. Hozir bularda polnistik qovoqlarini yevropeyskiy vekka aylantirib berdik va mana bunday natijaga erishdik. Yaqinroq kelamiz. Xo'p, azizlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Chuqur qilib skladkalar formatsiya qildik. Ko'zini ochgan paytda e'tibor beramiz, umuman tikish izlarimiz yo'q. Xo'p, mana chuqur qilib skladkalar ikkala tarafda simmetrichni qilib tiklandi. Epikantuslar ochildi. Epikantuslar ochildi. Endi ko'zlari yanada katta bo'lib ko'rinadigan bo'ladi. Xo'p, bemorimizdan xo'p bitta savol javob qilamiz. Operatsiya payti og'riq bo'ldimi, bo'lmadimi? Yo'q. Sezmadingizmi ish nimani? Juda ko'pchilik bemorlarimiz qo'rqishadi, operatsiya og'riqli o'tadimi, yo'q, yo'q, umuman og'riqlar bo'lmaydi. O'zingizni yomon his qilmaysiz, faqatgina qo'rqmasangiz bo'ldi. Boshda qo'rquv bo'ldimi yoki ozgina? Yo'q. Bo'lmadimi? Azizlar, mana qo'rqmasdan kelsanglar, sizlarga hech qanday noxush holatlar bo'lmaydi. Bizani doim ishimizni kuzatish uchun bizga obuna bo'lib qo'ying va like tugmasini bosib qo'ying.